Bismillahirrahmanirrahim. Savol beribdilar. Tuproq yeyishlik, xususan masalan ayollarda homiladorlik paytida gul va tashunga o'xshagan yer jinslarini yeyishlik holati kuzatiladi yoki ba'zi shu bir vitamini kam insonlarda tuproqlarni yeyishlik kuzatiladi. Shuni hukmi nima debdilar? Alloh taolo oyatda aytadi. Yasalunaka madza uhilla lahum. Insonlar nimalar ularga halolligi haqida so'raydilar. Qul uhilla lakumut tayyibat. Ayting sizlarga pokiza narsalar halol qilindi deydi. Mana bu eng umumiy oyat. Yemish sohasida inson nimani yeyishligi kerak, nimani yemasligi kerak. Alloh taolo aytayaptiki, qul uhilla lakumut tayyibat. Pokiza narsalar sizlarga halol dedi. Nima pokiza bo'lsa, inson tabiatida toza fitratda pokiza sanalsa, jirkanch sanalmasa, u narsa shariat qaytarmagan bo'lsa halol. Alloh taolo oyatda aytganidek, yuhillu lahumut tayyibat va yuharrimu alayhimul khaba'is. Payg'ambar alayhisalom sifatlarida aytadi, payg'ambar ularga kelib pokiza narsalarni halol qiladi, jirkanch narsalarni harom qiladi. Mana bu payg'ambarni sifati. Ya'ni insonlar tabiatida nima pokiza bo'lsa, o'sha pokiza narsalarni halol deydi. Nima jirkanch bo'lsa, toza sog'lom fitratlarda jirkanch bo'lsa, o'shani harom deydi. Tuproq ham pokiza narsalarga kiradi. Shuning uchun albatta pokizasi, ya'ni tuproq va shunga o'xshagan yer jinslarini pokizasi, najosat aralashmagani pokiza narsalarga kiradi. Shuning uchun ham unga tayammum qilishlik joiz mana. Alloh taolo oyatda aytganidek, fatayammamu sa'idan tayyiba. Pokiza tuproqqa tayammum qilinglar degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yer haqida aytadilar. Va ju'ilat lil ardu masjidan va tahura. Yer men uchun masjid, ya'ni namozgoh va poklovchi qilindi. Yer ya'ni insonni poklaydi, xuddiki suv poklaganidek. Demak, yer najas emas. Yer pokiza. Shuning uchun tuproq yeyish joiz. Sharti unga tibbiyot jihatidan zarar yoki boshqa narsalar isbotlanmagan bo'lsa. Ya'ni agar tabiblar man qilsa, xosatan o'sha homilador ayolga yemagin desa, unda zarar bor o'zingizga ham, bolangizga ham desa, mana bu holatda bu al-maslaha va al-mafsada jihatidan, ya'ni shariat bir foyda ishlarga buyuradi, zarar bo'lgan ishlardan qaytaradi degan jihatidan va yana Rasulullohning so'zlariga amal qilgan holda la darara va la dirar. Inson zarar bermasligi kerak degan so'ziga amal qilgan holda o'ziga ham boshqaga ham zarar bermasligi kerak. Inson bu tuproqni yeyishligi yaxshi bo'lmaydi. Shuning uchun ham Imom Ahmad makruh deganlar. Inson tuproq yeyishligini. Chunki odatda bu jismga zarar bo'ladi, lekin haromligiga dalil yo'q. Tuproq yeyish to'g'risida ba'zi hadislar rivoyat qilingan. Man akalat turob fakannama ana ala qatli nafsi. Kim tuproq yesa, o'z jonini o'ldirishga yordam beribdi degan hadislarda rivoyat qilishgan. Bu hadislar sahih emas. Imom Ahmad shunaqa deganlar. Abdulloh Muborakdan ham so'ralganda shunaqa deganlar. Ya'ni tuproq yeyishlik haqida biror man qilgan sahih hadis yo'q va oyat ham yo'q. Aksincha yuqorida aytganimdek, oyat hadislar tuproqni tozaligiga dalolat qiladigan oyat hadislar bor. Endi zarar qilishligi jihatdan esa u zarar qilishligi boshqa narsa. Zarar qilishi bilan bir narsa, ya'ni u shar'iy harom deyilmaydi, o'sha narsani o'zi jinsi. Faqat zarari uchun harom deyiladi. Masalan, oddiy ovqat yeyishlik ham inson agar haddan ziyod ovqat yuvarsa, insonga u ham zarar aslida. Lekin bu degani haddan ziyod ovqat yeyishlik harom degani emas, zararlik boshqa narsa, u boshqa gunoh. Zarar bo'lishligi boshqa gunoh. Taomni o'zi o'z e'tiboridan haromlik halolligi boshqa masala. Shuning uchun tuproq ham asli halol. Faqat uni zarar kelib chiqishligi jihatidan man qilinsa, agar tibbiyotda o'sha jihatdan iste'mol qilinmaganligi yaxshi bo'ladi. Alloh alam. سوف نبقى هنا كي يزول الألم سوف نحيا هنا سوف يحل النغم